Assalomu alaykum azizlar. Bugun siz bilan juda ko'pchilikni bezovta qiladigan va kundalik hayotda jiddiy ta'sir etuvchi bir muammo haqida, ya'ni tizza og'rig'i haqida gaplashamiz. Tizza og'rig'i nima va nega yuzaga keladi? Tizza bo'g'imi inson tanasidagi eng murakkab va eng ko'p yuk tushadigan bo'g'imlardan biridir. Uni to'g'ri ishlatmaslik, jarohatlar yoki ichki kasalliklar uning og'rishiga sabab bo'ladi. Tizza og'rig'ining eng ko'p uchraydigan sabablari. Birinchisi artroz. Bo'g'imni tashkil etuvchi xryashi to'qimalar yengillashib, erib ketadi. Odatda yosh o'tishi bilan rivojlanadi. Ikkinchisi artrit. Bo'g'imlarning yallig'lanishi. U revmatizm, infeksiyalar yoki immun tizimi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Travma, ya'ni jarohat. Sport bilan shug'ullanganda yoki yiqilib ketganda to'qimalar, paylar, minsk pardalar shikastlanadi. Semizlik, ortiqcha vazn tizzalarga bosimni oshiradi. Yassi oyoqlik, butun oyoqdagi bosim noto'g'ri taqsimlanib, tizzada og'riqni keltirib chiqaradi. Qon aylanishining buzilishi, to'qimalar yetarli miqdorda kislorod olmaganda og'riq seziladi. Qachon shifokorga murojaat qilish kerak? Agar tizzadagi og'riq 3 yoki 4 kundan ortiq davom etsa, yurishda qiyinchilik, chayqalish, shish paydo bo'lsa, harorat ko'tarilib, tanada qizish paydo bo'lsa, qichishish, qizarish yoki jiddiy qattiq og'riq bo'lsa, tizzadagi og'riqlarni davolashning bir qancha samarali usullari bor. Birinchisi, tashxisni to'g'ri qo'yish kerak. Rentgen, UZI yoki MRT orqali to'qimalar tekshiriladi. Qon tahlillari yallig'lanish yoki infeksiyani aniqlashga yordam beradi. Ikkinchi, dori-darmonlar bilan davolash. Yallig'lanishga qarshi dori vositalaridan foydalaniladi. Paylar va xryashini oziqlantiradigan preparatlar, ya'ni xondroprotektorlar ham foydalaniladi. Ayrim holatlarda antibiotiklar yoki gormonlardan ham foydalaniladi. Uchinchi, fizioterapiya muolajalari. UVC, magnitoterapiya, elektroforez orqali kamaytiriladi. Mutaxassis yordamida gimnastika va massaj bajariladi. To'rtinchi, ortiqcha vaznni kamaytirish. Har 1 kilogramm ortiqcha vazn tizzaga qo'shimcha yuk beradi. Vaznni kamaytirish samarali profilaktikadir. Xalq tabobati va tabiiy vositalar. Faqat shifokor bilan maslahatlashib, uzum yopiqlari, ziravorli kompresslar, guldordan tayyorlangan kremlar, operativ usullar. Agar og'riq juda kuchli bo'lib, boshqa usullar foyda bermasa, artroskopiya, bo'g'im ichi tozalanadi. Endoprotezlash, yallig'langan sun'iy bo'g'im qo'yiladi. Tizzalar hayotingiz tayanchi. Ularni asrang. Eng muhimi, og'riqqa e'tiborsiz qolmang. Og'riq bu organizmning signalidir. Unga quloq soling va o'z vaqtida shifokorga murojaat qiling. Agar ushbu foydali ma'lumot siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlaringiz bilan ulashing va bizning kanalga obuna bo'ling. Biz sog'lom hayot sari qadam tashlamoqdamiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.